Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Sizlar bilan foydali uz admini Zokir Sobirov. Hurmatli do'stlar, Telegramda yangi kanal ochdim. Istanbul uz deb nomlanadi kanalimning nomi. YouTube kanalimda kanal haqida degan joyda silkasini qoldiraman. Agar kimda-kim Istanbulga kelmoqchi bo'lsa yoki Istanbulga kelib ish masalasida yurgan bo'lsa, mana shu kanalimga obuna bo'lishini tavsiya qilaman. Bu kanalda shirkatlar o'z ishlarini doimiy ravishda reklama qilib boradi. Hamda o'tirma izn qilish, Turkiya bo'ylab o'qishga kirish uchun dokument qilish, chalishma izn qilish, sug'urta kartasi olish, shunga o'xshash ishlarda ham bu shirkatlar sizlarga yordamchi bo'ladi, do'stlar. Undan keyin yana xizmat turlaridan bu shirkatlardan tashqari aviakassa, ya'ni avia biletlar olishingiz mumkin. O'zimizning O'zbekiston fuqarolarimiz bu ishlar bilan shug'ullanayotgan ishonchli albatta. Avia biletlar hamda kargo xizmatlari O'zbekiston Turkmanistonga hamda udan tashqari O'zbekistonga paynet xizmatlari mavjud bu kanal orqali. Mana shu aytib o'tilgan barcha xizmat turlari mutaxassislarini topishingiz mumkin. Kanalga kirishingizni hammangizga tavsiya qilaman, obuna bo'lishingizni hamda yordam istagan shu ish masalasida, yana ishdan tashqari kvartira masalasida yurganlar bo'lsa, mana shu gruppa orqali bir-biriga yordamchi bo'lishlari mumkin. Qo'ldan kelgancha videoni tarqatib, kanalimga obuna bo'lishlaringizni so'rab qolaman. Oldindan rahmat. Inshaalloh shu kanal orqali sizlarga qandaydir yordam qila olsam, men juda ham baxtiyorman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.